eltuz kundalik ko'rsatuvlari va eshittirishlarini davom ettiradi studiyada qudrat bobojon bugun yigirma to'rtinchi aprel eltuzga prokuratura idoralari orqali yetib kelgan xabarga ko'ra jizzaxda tungi tadbir davomida aydar arnasoy ko'llar tizimida baliq ovlamoqchi bo'lgan brakonьyer qo'lga olingan arnasoylik q s tunda baliq oviga chiqdi lekin u tabiat resurslari vazirligining aydar arnasoy ko'llar tizimi bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda tungi tadbir o'tkazilayotganidan bexabar edi qo'lga tushishdan qo'rqgan brakonyer nexiyasi bilan departament bo'limi boshlig'i po ning ustiga haydagan bu haqda bosh prokuratura huzuridagi departament xabar bermoqda mazkur holat yuzasidan forish tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining ikki yuz o'n to'qqizinchi moddasi hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari o'tkazilmoqda brakonyer qamoqda departament bo'lim boshlig'i tirik el uz videolarini kuzatib boring kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang